bugungi darsimizda kalsiyni endokrin boshqaruvi haqida gaplashamiz kalsiy organizmdagi muhim mikroelementlardan biri hisoblanadi va mushak qisqarishida hamda nerv hujayrasidan impuls o'tkazishda muhim ro'l o'ynaydi shu sababli kalsiyni endokrin boshqaruvi muhim ahamiyatga egadir kalsiy hujayra va to'qimalarga qon oqimi orqali yetkaziladi xo'sh qonga kalsiy qayerdan kelishi mumkin shu yerda videoni pauzaga qo'ying hamda izohda o'zingizni javobingizni qoldiring demak birinchidan qonga e, kalsiy e, suyak to'qimasidan kelishi mumkin hamda bu jarayonni osteoklast yoki osteoblast hujayralarining faollashuvi boshqaradi va keling bu yerga ushbu hujayralarni nomini yozib qo'yamiz osteoklast hamda osteoblast bu ikki hujayra bir biriga qarama qarshi ta'sir ko'rsatuvchi hujayralar qatoriga kiradi ya'ni osteoklastlarning faollashuvi osteoblastlarni bloklaydi osteoblastlarning faollashuvi esa osteoklasslarni ishini to'xtatadi ya'ni osteoklasslar suyak to'qimasini parchalasa osteoblastlar esa suyak to'qimasini yaratishda ishtirok etadi demak agarda de, qonda kalsiyni miqdori kamayib ketadigan bo'lsa bu osteoklast hujayralariga ta'sir etadi ya'ni osteoklast hujayralari faollashadi va ular a, suyak to'qimasidagi kalsiy minerallarni parchalaydi va shu yo'l orqali qondagi kalsiy miqdorini oshiradi agarda qondagi kalsiy miqdori ko'payib ketadigan bo'lsa bunda osteoblast hujayralari faollashadi osteoklast hujayralarining faolligi esa kamayadi va natijada qondagi kalsiy suyak hujayrasida kalsiy minerallari ko'rinishida zaxiralanadi yoki depolanadi va shu yo'l orqali qondagi kalsiyning miqdori kamaytiriladi ikkinchidan qondagi kalsiyni miqdoriga e, ichaklardagi kalsiyni so'rilishi ta'sir etadi ya'ni agarda qondagi kalsiyni miqdori kamayib ketsa bunda ichaklardan kalsiyni so'rilishi ortadi va shu yo'l orqali qondagi kalsiyni miqdori ko'payadi agarda qondagi kalsiyni miqdori ko'payib ketadigan bo'lsa bunda ichaklardan kalsiyni so'rilishi kamayadi va natijada qondagi kalsiyni miqdori ham kamayishiga erishiladi hamda qondagi kalsiyni miqdoriga ta'sir etuvchi yana bir omil bu buyraklar orqali kalsiyni chiqarib yuborilishi yoki ekskretsiyasidir masalan agarda qonda kalsiyni miqdori ortib ketadigan bo'lsa bunda qondagi kalsiy miqdorini kamaytirish uchun buyraklar ko'p miqdorda kalsiyni sidik bilan ajratish kerak agarda qondagi kalsiy miqdori kamayib ketadigan bo'lsa bunda buyraklar orqali kalsiyni ajralish kamayadi va shu yo'l orqali qondagi kalsiy miqdorini oshishiga erishiladi shunday qilib biz qondagi e, kalsiyni miqdoriga ta'sir etuvchi e, omillar bilan tanishib chiqdik ya'ni osteoklastlar hamda osteoblastlar shu bilan birga ichaklar orqali kalsiyni so'rilishi va buyraklar orqali kalsiyni ajralishini boshqarish orqali qondagi e, kalsiyni miqdoriga ta'sir etsa bo'lar ekan endi kalsiy miqdoriga qaysi garmonlar ta'sir etishi bilan tanishib chiqsak demak birinchi garmon bu parat garmondir Parat garmon oldi bezlari orqali ishlab chiqariladi navbatdagi garmon bu kalsitanin garmoni kalsitanin garmoni qalqonsimon bez C uh, hujayralari orqali ishlab chiqariladi va uchinchi kalsiy almashinuvida ishtirok etuvchi ya'ni qondagi kalsiy miqdoriga ta'sir etuvchi uh, biologik faollikka ega bo'lgan modda bu uh, kalsitriol moddasidir kalsitriol vitamin d yoki d vitaminini faollashgan shakldir va ushbu modda vitamin bo'lishiga qaramay u garmonsimon faollikka egadir parat garmon hamda d vitaminini faol shakli ya'ni kalsitriol qondagi kalsiy miqdorini oshiradi kalsitanin garmoni esa qondagi kalsiy miqdorini kamaytiradi keling endi ushbu barcha ma'lumotlarni umumlashtiramiz hamda soddalashtirishga harakat qilamiz va barcha ma'lumotlarni bir jadvalga kiritamiz va bu jadvalni konspekt tariqasida daftaringizga yozib qo'ysangiz bir qarashingizda siz kalsiy almashinuvini hamda kalsiyni endokrin boshqaruvini eslab olishingiz mumkin bo'ladi demak mana bu yerda yuqorida aytib o'tgan jadvalimiz hamda jadvalimizni ustunida osteoblast hamda osteoklaslarni faolligini belgiladik shu bilan birga ichaklardan kalsiyni so'rilishi hamda buyraklardan kalsiyni ekskretsiyasini yozib qo'ydik jadvalimizni ustunlarida esa yuqorida aytib o'tgan garmonlarimiz ya'ni parat garmon joylashadi kalsitanin garmoni hamda kalsitriol moddasi demak har bir garmonni mana shu uh, jarayonlarga ta'sir etish mexanizmini ko'rib chiqamiz demak bu jadvalimizda har bir garmonni osteoblast hamda osteoklast faolligiga hamda ichaklardan kalsiyn so'rilishi va buyraklardan kalsiy ekskretsiyasiga qanday ta'sir etishiga to'xtalib o'tamiz demak parad garmondan boshlasak yuqorida aytganimizdek parad garmon qondagi kalsiyni miqdorini oshiradi shu sababli parad garmon osteoblast faolligini kamaytiradi ya'ni ə, osteoblast ə, suyak to'qimasini qurishda ishtirok etganligi sababli agarda qondagi kalsiy miqdori kamayib ketadigan bo'lsa ya'ni paradgarmon ishlab chiqariladigan bo'lsa osteoblast faolligi kamayadi paradgarmon osteoklast faolligini oshiradi ya'ni suyaklardagi osteoklastlarni faollashtiradi hamda kalsiy minerallarini parchalanishiga olib keladi va shu yo'l orqali qondagi kalsiyni miqdori ortadi shu bilan birga parad garmon ichaklardan kalsiyni so'rilishini oshiradi hamda kalsiy ko'p miqdorda ichaklardan qonga so'rilganligi sababli qondagi kalsiy miqdori ortadi hamda parad garmon buyraklardan kalsiy ekskretsiyasini kamaytiradi ya'ni buyraklar orqali kalsiyni chiqib ketishini kamaytiradi navbatdagi garmonimiz kalsitanin garmoni kalsitanin garmoni osteoblastlar faolligini oshiradi ya'ni kalsitanin osteoblastlarga ta'sir etishi orqali qondagi kalsiy miqdorini kamaytiradi kalsitaninni navbatdagi effekti osteoklasslar faolligini kamaytirishdir va shu yo'l orqali qondagi kalsiy miqdorini kamaytirishdir shu bilan birga kalsitanin ichaklardan kalsiyni so'rilishini kamaytiradi hamda buyraklar orqali kalsiy ekskretsiyasini oshiradi kalsitriol garmoni xuddi parad garmon kabi ta'sir ko'rsatadi ya'ni kalsitriol garmoni ham osteoblastlar faolligini kamaytiradi osteoklastlar faolligini oshiradi ichaklardan kalsiyni so'rilishini oshiradi hamda buyraklardan kalsiyni ekskretsiyasini kamaytiradi va shu yo'l orqali qondagi kalsiy miqdorini oshiradi yuqorida aytganimizdek qondagi kalsiy miqdori muhim ahamiyatga ega hamda uni ko'payib va kamayib ketishi ma'lum bir simptomlarni chaqirishi mumkin va bunga misol qilib keltiradigan bo'lsak agarda qonda giper holati kuzatilsa ya'ni qonda kalsiyni miqdori oshib ketsa nima bo'ladi giper asosiy simptomlar bular holsizlik ya'ni odam o'zini juda ham holsiz his etadi shu bilan birga tez charchash holatlari kuzatiladi mushaklarda gipotonus holati bo'ladi ya'ni ularning tonusi pasayib ketadi va shu bilan birga xotira ham pasayishi mumkin yoki giper qarama qarshi gipo holatini ko'rib chiqadigan bo'lsak gipokalsemiya holatida mushaklarda titroqlarni kuzatishimiz mumkin shu bilan birga paresteziya ya'ni sezgini pasayishi hamda spazmlar kuzatiladi demak ko'rib turganingizdek qondagi uh, kalsiyni normadan ko'payib ketishi ham normadan kamayib ketishi ham ma'lum bir simptomlar hamda simptomlarni yig'indisini chaqiradi shu sababli qondagi uh, kalsiyni miqdorini boshqarish muhim ahamiyatga egadir va darsimizga yakun yasaydigan bo'lsak bugungi darsimizda biz uh, kalsiyni endokrin boshqaruv boshqaruvusuli haqida gaplashib o'tdik va ushbu kalsiyni endokrin boshqaruvda ishtirok etuvchi asosiy omillarni ko'rib chiqdik hamda shu bilan birga kalsiyni endokrin boshqaruvda ishtirok etuvchi garmonlar bilan tanishib oldik